Bo'lmasa prezident Mirziyoyev O'zbekistonimizni auksionga qo'yib bersin, biz xalq pulini yig'ib to'laymiz-da, vatanimizni sotib olamiz. To'g'ri. Nimaga oddiy xalq o'zini vatanini sotib olmaydi? Nima uchun oddiy xalq o'zini bola chaqasiga uy qurish uchun auksiondan o'zini vatanini sotib olishi kerak? Dunyoni qaysi mamlakatida borishi qo'l? Muhtaram prezident, amaldor muttahamlaringiz bilan vatanimizni narxini bilab bering. O'zbekiston xalqi, mana shuncha odamni guvohligida aytyapman. Biz narxini belgilab bering, borimizni tikib biz vatanimizni sotib olamiz. Qoraqor amaldorlaringizdan, qoraqor korrupsionerlaringizdan qutulsak bo'ldi. Men avlodimga qo'rqoqlikni tashlab ketish niyatim yo'q. Men sobiq mahkum bo'lsam ham vatan xoini emasman. Siz tayinlagan hokimlar, siz tayinlagan amaldorlar hammasi vatan xoini. Oppa to'g'ri. Sababi birinchi burilishda vatanni sotib yuboradi. Bu bizning vatanimiz. Nima sababdan biz bola chaqamiz uchun o'zimiz tug'ilib o'sgan yerni sotib olishimiz kerak? Bu qaysi qonun? Siz kiritgan qonun bu. Nimalarni va'da qilgan edingiz? Boshiga ko'rgazmamidi? Hammasi. Hozir Namanganga keldingiz, Bunyodkor mahallasiga. Bitta ikkitasini eshitdingiz, bir ayol yurak yutib gapirdi sizni bir yigit bilan. Sizni gaplaringiz bizga yetib kelmaydi dedi. O'sha uchun men o'zim keldim dedi. Siz bizga shahar hokimiga Olimjon Isayevga yangi bo'lgan hokimni 10 oy ishlagandi. Pandemiyada hokim bo'ldi. Ko'zi to'q yigit edi. Bora olmas edi, xalqi eshitdi. Qancha sharoit og'irlagan uyma yurib, shu Olimjon Isayev hokim o'zini yonidan mablag' berib pandemiya vaqtida boqdi. Qaysi hokimingiz O'zbekiston bo'yicha 12 viloyatdan eri xotin borib bankka sharoit og'irlar uchun 350 million yonidan o'tkazib berdi. Shu Olimjon Isayev o'tkazdi. Pandemiya mahallida Olimjon Isayevni shahar hokimi qilib qo'ydinglar, keyin paxta bo'ldi, paxtadan keyin qish bo'ldi. Bunyodkorga kelganingizda siz xalqni o'ylagan hokimmi, muhtaram prezident, sizni eng katta xatoyingiz ishdan olib tashladingiz. Sabab u xalqqa quloq solar edi. O'g'irlik qilishga yo'l qo'ymadi. Maktabdagi o'quvchilarning oziq-ovqati, bolalar uyini nazorat qildi. O'g'irlik qilishga, xalqi pulini yeyishga yo'l qo'ymadi. Sizning eng katta xatoingiz Olimjon Isayev organizmi. Siz hozir